Assalomu alaykum muhtaram internet foydalanuvchilari. Bugun 2020-yilning 26-iyuni, Shvetsiyaning janubida joylashgan Lund shahri go'shalaridan birida joylashgan binolarga yaqin bog'cha deyishimiz mumkin. Ko'rganingizdek, mana bu yerda o'tlar o'rib qo'yilgan. Odamlar erkin yura olishligi uchun asli yo'lak emas u bu yerda, lekin mana shu yerda yurilish ham mumkin. Asli yo'lak mana masalan bu yoqda. Bu yerda o'tiradigan joylar qilingan. Bu o'tlar o'rilganligi sababli turli gul chichaklar qayta-qayta chiqaveradi. Ammo bu lavhada sizlarga boshqa bir narsani, glosni, alchani ko'rsatmoqchiman. Bular yovoyi glos yoki alchalar. Ve ular men tekshirish uchun kelgandim. Ba'zilari pishibdi. Mana masalan. Masalan mana bu. Demek gilos yoki olcha pishgan, tatib ko'rdim. Ya'ni mashalloh yetishib qolibdi. Qushlar ham buni bilgan. Ki kuşlar uzı gelip bunu sınav görüşken. Ana şimdi bir yerde yavayı, şimdi alça, glas uzı usup başka yavayı daraklar yanıda. Uzı her yıl hasılı getirip yana uşa sığarılmaydı bunlar. Bilmedim, birinci çıkan peytleri sığarılgen mi yok mu? Katta ihtimalle sığarılmagan uzı shu yerni, ya'ni qishi, yozi, tuprog'i, qishda yiqqan o'sha namdan kelasi yana davom etadi. Mana bu yerda bir shig'il bor ekan, bir shingil gilos. Mazasi yaxshi. Ba'zilarining mazasi biroz taxir, ya'ni mazasi uncha yaxshi emas, lekin ba'zilariniki yaxshi. Chunki o'zlari chiqqanidan bu yerda bir tartibli, hammasi bir xil emas. Hozir biroz oldin ko'rsatganim mazasi yaxshi edi. Mana bu glos esa, buni ham adashmasam mazasi yomon emas, faqat hali bu yetishmagan. Mana bu yerda yana bir o'sha glos simon deyishimiz mumkin, bu ham hali yetishmagan. Lekin undan oldingi mana bu yerdagi kichik bu alcha bo'lsa kerak. Bu buni o'sha qoramtir bo'lganlarida mazza bor. Biroz sho'rroq, nordon. Unlar birinchi ko'rsatganim mazasi ancha o'sha bozordan olinadigan glosga o'xshab ketadi. Mana shundan bu yerda daraxtlar aralash qurilash, lekin mana shu yerda doim mana shu 4-5 ta katta-katta gloslar bor. Bularni daraxt kattaligiga qarang. O'zbekistonda bunday katta glos daraxtlari ko'zim tushmagan. Ya'ni bundan pastroq bo'lar edi adashmasam. Bu yerda o'sha alcha bilan glos qaysi nima ekanligini ajrata olmaydigan darajada. Mana bu boshqa yovoyi faqat manzara daraxtlari kabi katta bo'lib ketgan. Mana bular hammasi o'sha turli navdagi glos alchalar. Mana bu yoqqa qarab o'tsak, bu yoqda yana bor. Mana shu mana shu yerda ko'p, hamma joyda ham mana shunday ko'p emas. Mana bu yerda agar mana shu ham ya'ni yana o'sha nimalardan biri, olcha glaslardan biri. Eng mazalisi bu yerda hali birinchi ko'rsatganim ekan, ya'ni bu yerdan men mana shu yerdan boshlab hammasidan bir-bir tartib qaysi qay darajaga kelganligini tekshirib chiqdim. Go'yoki faqat mana buni tekshirganim yo'q edim. Bu katta ehtimollar hali yetishmagan. Siyragam juda, ya'ni ozgina solgan ekan meva. Mana shunday Shvetsiyani janubida, Shvetsiyani boshqa joylarda ham adashmasam, gloslar, mana shu oq glos olchalar ochiq o'sha yovoyi tabiatda o'zi yetishib, qushlar yeb, yana kelasi yilga o'zi qolgan joyidan davom etib o'sib ketaveradi. U tomonda yana bor, narigi tomonda ularni hali ko'rmadim. Mana bu esa majuntol, katta ehtimolda yoki majuntolga o'xshash bir daraxt va uning yonlarida
ise her kıl yani başka daraklar bana bir de şu başıdan koyu berilgenlik için yolakçeler atrafı bana şimdi hatta kıyaş kızdırgen peytte hem bana şu yerde soyanı salkınını təminleydi. Bugün Şvitsiyanın köp joylarda 30-30'dan teparoq derece havanın harareti şu kadar buldu. Mana bu juda yaxshi glas. Bunun yine o'tgan yilgi tajribalardan. Fakat hala yetişken emas. U sal o'sha nima qilgani sal ozgina sarg'aysa mazasi yaxshi bo'laveradi. Qizarish o'zi qizarmaydi bu. Bu mana shulardan biri. Yo'qda yana boshqalari ham bor edi. Mana bu yoqda yana o'sha katta-katta gloslar. Mana bu masalan bu bir glos, mana bunisi yana boshqa bir glos, mana bu ham yetishganga o'xshayapti. Mana bu yerni qarasangiz, mana ozgina mana bu yer o'rilgan, qolgan joylar o'rilmagan. Ya'ni o'rilgan, o'rilmagan har xil shaklda o'zlarining bir tartibi bordir. Shunga qarab shunday qilishadi. Mana bu yerdagi glos ham ancha chunki keyingi mana so'nggi kunlar ancha nima bo'ldi? Mashaalloh, mana bu buni hali ko'rmagandim. Buni qarang. Qanday ajoyib. Mana tizim. Xuddi salkam uzumni shingiliga o'xshab ketadi. Mashaalloh. Mana shunday Allohni